Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan mana shu striyalar haqida gaplashib o'tamiz. Striyalar qanday paydo bo'ladi? Ularni davolash qanday va profilaktikasi haqida gaplashib o'tamiz. Kanalda bo'lmasa, ketdik. Striyalar ko'pincha qorin, ko'krak, dumba va sonlarda uchraydi. Ularning rangiga qarab qachon paydo bo'lganini bilishimiz mumkin. Masalan, erta paydo bo'lgan striyalar ular binafsha rangda bo'ladi. Sababi u yerda hali qon tomirlar bor va biriktirish to'qima o'sgan bo'ladi. Biroz vaqt o'tgach esa bular oq rangga o'tadi. Striyalarning paydo bo'lishiga sabab ko'p. Ularni hozir eng keraklilarini aytib o'tamiz. Bular homiladorlik va emizish. Bularda ko'pincha striyalar qorin sohasida, ko'krakda va sonlarda uchraydi. Keyingi sabab esa bu vazn olish va vazn tashlash, ya'ni tez vazn olish va tez vazn tashlash. Bularda ko'pincha qorin sohasida, sonlarda va dumbalarda ko'p uchraydi. Erkaklarda esa sabab bunga jismoniy mehnat bilan shug'ullanish, sport bilan shug'ullanish ularda ko'p uchraydi. Keyingi sabablari bu gormonlar bilan bog'liq, ya'ni gormonal o'zgarish. Bular o'smirlarda ko'p uchraydi. Keyingi sabab esa albatta bu endokrin kasalliklar, itching va cushing. Keyingisi gormonal preparatlarni uzoq muddat nazoratsiz qabul qilish, ya'ni prednizolon, deksametazon va boshqa gormonlarni. Shuni ham aytib o'tish kerakki, ba'zida striyalarning joylashishiga qarab ularni sababini aniqlashimiz mumkin. Masalan, vertikal joylashgan bo'ladigan bo'lsa, bu vazn olish, ya'ni tez vazn olish va tez vazn tashlashda va tug'ruqdan keyin paydo bo'lishi mumkin. Gorizontal bo'ladigan bo'lsa, bu gormonal o'zgarishlarda kuzatilishi mumkin. Striyalarni davolashga keladigan bo'lsak, albatta, striyalarni paydo bo'lgandan davolashni boshlasak, effektivligi shuncha yaxshi bo'ladi. Lekin uni vaqt o'tirib, ya'ni 1 yil, 1,5 yil o'tirib davolasak, effektivligi kam bo'ladi va striyalarni o'rni qoladi. Lekin hozirgi zamonaviy texnologiyalar natijasida striyalarni ko'rinmas darajada esa yo'qotish mumkin. Davolash usullarimizning birinchisi bu kimyoviy piling. Kimyoviy pilingda o'zgargan epidermisni, ya'ni o'zgargan terini yo'qotadigan va u yerda kollagen ishlab chiqarishga qulay sharoit yaratib beradigan kislotalar bilan amalga oshiriladi. Keyingisi bu lazer yordamida o'zgargan epidermisni yoqib yuboradigan va u yerda yangi hujayralarni o'sishiga yordam beradigan lazer nurlar yordamida amalga oshiriladi. Keyingisi mezoterapiya. Mezoterapiyada terini yangilanish jarayoniga foydali ta'sir qiladigan preparatlar, ya'ni o'zgargan terini o'zgargan joyiga, ya'ni striyalarning yoniga preparatlar yuboriladi. Bu preparatlar fermentlar, vitaminlar, mikroelementlar va kollagen ishlab chiqarishni ta'minlaydigan stimulyatorlar yuboriladi va shu orqali striyalarni yo'qotish mumkin. Keyingisi mikrodermabraziya. Bunda terini yangi va sog'lom hujayralari bilan o'sishini ta'minlaydigan uskunalar yordamida amalga oshiriladi. Striyalarni oldini olish uchun, ya'ni profilaktika uchun albatta bunga moyil bo'lgan odamlar qilinishi kerak. Ya'ni homiladorlar, tez vazn olib, tez vazn tashlaydiganlar, o'spirinlar va endokrin kasalligi bor odamlar bu profilaktik ishlarni qilish kerak bo'ladi. Bularga ko'pincha har kuni kontrastli dush qabul qilish, terini qattiq ro'molcha bilan massaj qilish, so'ngra terini oziqlantiruvchi va namlovchi vositalarni qabul qilish. Keyingisi E vitamini va zaytun yog'i terini elastikligini oshiradi. Albatta, o'z sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling. Striyalar paydo bo'lsa, qaysi shifokorga uchrashish lozim? Albatta, birinchi navbatda dermatologga uchrashish kerak. Agar kerak bo'lsa, u sizni kosmetologga jo'natishi mumkin. Keyingisi, agar sizda kasallik natijasida striyalar paydo bo'ladigan bo'lsa, sizni endokrinologga, neyroxirurgga, oftalmologga jo'natishlari mumkin. Azizlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like, podpiski esdan chiqmasin. Aytgancha, konkursimizni qachon boshlashni kommentariyada yozib qoldirishingizni so'rab qolardim. Konkursimizda 3 kitob o'ynaladi. Albatta, bu haqida keyingi videolarimizda batafsil aytib o'taman. Xayr, salomat bo'ling.